Assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz perfekt. Bugun siz bilan gaplarni o'tgan zamonda tuzishni o'rganamiz. Nemis tilida perfekt bu o'tgan zamon. Biz shu paytgacha gaplarimizni faqat hozirgi zamonda tuzar edik. Masalan, men nemis tili o'rganyapman, men kursga boryapman, men nonushta qilyapman va shunga o'xshagan barcha ish harakatlarimizni faqat hozirgi zamonda aytishni o'rganganmiz. Hozir siz bilan kecha va undan oldin qilgan ish harakatlarimizni qanday tartibda aytsak, nemis tilida to'g'ri bo'lishini o'rganamiz. Buning uchun mavzuyimizga struktura tuzib olamiz. Demak, perfekt o'tgan zamon. Birinchi o'rinda biz gapimizda subyekt, ya'ni egani qo'yishimiz kerak. Keyin esa bizga ozgina strukturada o'zgarish bo'ladi. Haben va sein yordamchi fe'llari kerak bo'ladi. Esingizda bo'lsa, biz haben va sein yordamchi fe'llarining tuzilishini birinchi va ikkinchi darslarimizda o'rganganmiz. Nemis tilining ikkinchi va uchinchi darslarida o'rganib olganmiz. Demak, subyekt va haben sein yordamchi fe'llari, keyin esa obyekt, ya'ni gapimizning ikkinchi darajali bo'laklari joylashishi kerak. Gapimizning oxirida esa partizip 2, ya'ni partizip 2 fe'llarning sifatdosh 2 shaklidan foydalanishimiz kerak. Sifatdosh 2 nima degani? Buni hozir darsimiz davomida o'rganib olamiz. Demak, biz perfektda gap tuzishimizdan oldin avval hozirgi zamonda bitta gap tuzib olaylik. Men nemis tili o'rganyapman gapi qanday bo'lar edi? Toppa-to'g'ri. Ich lerne Deutsch. Demak, hozirgi zamonda gap tuzganimizda birinchi o'rinda egani, ikkinchi o'rinda kesimni, uchinchi o'rinda esa to'ldiruvchi, ya'ni gapning boshqa bo'laklarini joylashtirgan edik. Hozir shu gapni perfekt, ya'ni o'tgan zamonda men nemis tili o'rganganman gapini qanday tuzamiz? Hozir shuni ko'ramiz. Demak, birinchi o'rinda biz subyektni, ya'ni ichni qo'yishimiz kerak. Keyin esa bizga yordamchi fe'l haben ichda qanday tuzlanar edi? Demak, ichda habe shaklida tuzlanadi. Ichdan keyin, subyektdan keyin habe yordamchi fe'lini qo'yamiz. Keyin esa gapning ikkinchi darajali bo'lagi, ya'ni obyekt bu Deutsch. Endi bizda bitta fe'limiz, ya'ni lernen fe'li qoldi. Hozir siz bilan lernen fe'lidan qanday qilib partizip 2, ya'ni sifatdosh 2 shaklini yasashni ko'rib chiqamiz. Demak, lernen fe'lining o'zagini yozamiz. Lernen fe'lidan sifatdosh yasashimiz uchun old qo'shimcha g va t qo'shimchalari kerak bo'ladi. Demak, biz ich habe Deutsch gelernt shaklida gapirsak, men nemis tilini o'rganganman, ya'ni o'tgan zamon kelib chiqadi. Xuddi shu tarzda yana bitta gapni yozib ko'rsak bo'ladi. Demak, men uy vazifalarimni qilyapman hozirgi zamonda. Ich mache meine Hausaufgaben. Men uy vazifalarimni qilyapman. Demak, gapimizda ega, kesim va ikkinchi darajali bo'laklar joylashgan. Hozir siz urinib ko'rasiz va men to'g'ri javobni yozaman. Men uy vazifalarimni qildim. O'tgan zamondagi gap qanday bo'lishi mumkin? Endi esa to'g'ri javobni ko'ramiz. Demak, birinchi o'rinda egani, keyin esa yordamchi fe'l habe va gapimizning ikkinchi darajali bo'laklari meine Hausaufgaben. Endi esa machen fe'lining partizip 2, ya'ni sifatdosh 2 shaklini yasashimiz kerak. Demak, bizga qaysi qo'shimchalar kerak bo'ladi? Toppa-to'g'ri. G va T qo'shimchalari. O'zagimizni esa quyidagi tartibda yozamiz. Demak, ich habe die Hausaufgaben gemacht. Men uy vazifalarimni qildim.
Ich mache meine Hausaufgaben. Men üy vazifalarını qilyapman. Ich habe meine Hausaufgaben gemacht. Men üy vazifalarımını qildim. Ko'rgan bo'lsangiz, hozirgi zamondan o'tgan zamonga gaplarni birgalikda tarjima qilib chiqdik. Endi esa yana bitta ma'lumotni bilib olishimiz kerak. Biz qaysi turdagi fe'llarga g va t qo'shimchalarini qo'shib particip sva yasashimiz kerak va boshqa fe'llarni qanday tartibda o'tgan zamonga o'tkazamiz. Nemis tilida kuchsiz fe'llar va kuchli fe'llar tushunchalarini eshitgansiz. Perfekt, ya'ni o'tgan zamonni yasashimiz uchun biz fe'llarning kuchsiz shakllarini va kuchli shakllarini bilishimiz kerak. Demak, nemis tilida kuchsiz fe'llar va kuchli fe'llar. Biz fe'llardan particip sva shaklini yasashimiz uchun ikki xil turdagi fe'llarni bilishimiz kerak. Demak, kuchsiz fe'llar oldiga g va orqasiga t qo'shimchasini qabul qilgan holda o'zlarining particip sva shaklini yasaydi. Kuchli fe'llar esa o'zagidagi unlilarni o'zgartiradi va biz bu fe'llarni yoddan o'rganib olishimiz kerak. Misol uchun aytaylik, lesen fe'limiz lesen fe'limiz particip sva shaklida gelesen shakliga o'tadi. Sezgan bo'lsangiz, old qo'shimcha g bor, lekin orqada t qo'shimchasi yo'q. Demak, biz bu turdagi fe'llarni jadvaldan o'rganib olishimiz kerak. Hozir shu turdagi fe'llardan ham gaplar tuzib ko'ramiz. Demak, ich lese das Buch. Men kitob o'qiyapman. Bu hozirgi zamondagi gap. Shu gapimizni o'tgan zamonga o'tkazishimiz uchun ich habe das Buch gelesen shaklida o'tkazishimiz kerak. Demak, ich habe das Buch gelesen. Men kitobni o'qidim. O'tgan zamondagi gapini tuzishimiz uchun biz lesen fe'lining gelesen, ya'ni particip sva shaklini foydalandik va biz bu turdagi fe'llarni yodlab olgan bo'lishimiz kerak. Mana ko'rib turganingizdek, perfekt o'tgan zamonining qanday yasalishini va bizga qaysi yordamchi fe'llar kerak va fe'llarning particip sva shaklini qanday tartibda tuzishimiz kerakligini ham o'rganib oldik. Endi sizda bitta savol bo'lishi mumkin. Biz yordamchi fe'llar haben va sein fe'llarini qachon va qaysi o'rinda foydalanishimiz kerak? Demak, agar bizda A nuqtadan B nuqtaga ko'chishni ifodalovchi fe'llar bo'lsa, biz bu fe'llar bilan har doim sein yordamchi fe'lini ishlatishimiz kerak. Misol uchun aytaylik, gehen, fahren, fliegen. Demak, quyidagi 3ta fe'limiz A nuqtadan B nuqtaga ko'chishni, ya'ni bir joydan ikkinchi joyga borishni ifodalayapti va biz bu fe'llar bilan sein yordamchi fe'lini ishlatamiz. Qolgan fe'llarda holatni o'zgartirmaydigan fe'llarimizda esa haben yordamchi fe'lini ishlatamiz va gaplarimiz o'z-o'zidan to'g'ri tartibda tuzilgan bo'ladi. Hozir sein yordamchi fe'li bilan ham bitta misol ko'rib chiqamiz. Demak, geht zur Schule. U maktabga boryapti. Hozirgi zamondagi gapimizni o'tgan zamonga o'tkazishimiz uchun, ya'ni gehen fe'limiz kelgani uchun biz endi qaysi yordamchi fe'lini ishlatamiz? To'ppa-to'g'ri, sein yordamchi fe'lidan foydalanamiz. Demak, ist zur Schule va gehen fe'limizning particip sva shakli bu jadvalda bor va u quyidagicha yasaladi. Demak, ist zur Schule gegangen. U maktabga bordi.
Demak, ko'rib turganingizdek, biz kuchsiz fe'llar va kuchli fe'llarni bir-biridan ajratishimiz va yordamchi fe'llar, haben va sein fe'llarini qaysi o'rinda foydalanishni bilsak, perfekt zamonida to'g'ri gaplar tuzishimiz mumkin. Hozirgi zamonda qiladigan ish harakatlarimizning barchasini o'tgan zamonda tuzish uchun quyidagi qoidalarga e'tibor bersak kifoya. Mana aziz o'quvchilar, siz bilan A1 darajadagi yana bitta mavzuni o'rgandik. O'rgangan mavzuingizda gaplar tuzing va uni izohlarda yozib qoldiring. Mavzu bo'yicha savollaringizni ham bemalol izohlarda yozishingiz mumkin. Keyingi mavzularda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.